Salom bolalar, sizlar bilan Efe Arzone. Bugungi videomizda Level Devil'ı ikkinchi qismini olamiz. Ikkinchi qismini olamiz. Bu joyini tugatganman. Yo'q bo'l. Bu joyini tugatganman. Buni ham tugatganman. Buni ham tugatganman. Ayni sizlar bilan mana shu joyga kelgandik. O'ynab qo'yibman bilmasdan, mayli, uzr so'rayman. Mana shu yerga kelib qolgandik, ha. Ye. Endi bunaqa o'zimiz o'tadigan joylar mina bo'lib chiqyapti. Bilyapti. Nima bo'lib ketyapti bu o'yinga? Ye. Ye. Nima bo'lyapti? Mana chiqib oldik. Uhu. Lekin nimaga portlamadi tushunmadim. Mayli, mana shu joydan o'tish kerak endi. Mana shu joy eng azobli joyi. O'ynagandim 1-2 marta. Mana shu ochiq bo'ladi. Bo'lmasa shurada yes, nima bor? Yo'q ekan, mayli. Reklama ko'rib oldim, mayli. Mana shu yerda o'tib ketay. Ye, ye! Ye, nima bo'ldi? Tushunmadim. Nima bo'ldi? Endi nima qilamiz? Ye, tushunmadim. Ye, ye. Reklamalar xit qilib ezib yubordi, lekin borku asabda yomon o'ynayapti shu o'yin levelinga sani. Mana shu yerda kutamiz va sakrab o'tib ketdik. O'tdik birinchi marotaba. What the fuck? Sakrab o'tib ketamiz. Mana shunaqa asabni buzadi bular. Bittada easy bular. Easy. Ibi? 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 Ya, orqaga qaytish kerak ekan. Mayli, bunaqalar easy, easy, easy. Orqadan keladi. Yo'q, kelmadi. Mayli, mayli. Keyingi bosqich. Bir bosqichdan zo'r g'alladan o'tib tashladik. Bu yerda bir narsa odam. Yo'q, yurmaydi. Ha, bo'ldi, endi tushunib oldim. What the fuck? Meni maymunga kabi o'ynashtirdi. Bila erta yurmaslik kerak ekan, mayli. Asosiycha tushunib oldik. Oh. Asosiy paytlarda ketamiz boshqa makonga. Sakramadimi? What the fuck? You. Oh, o'tib oldik. Easy, easy. Buchi. Ye? Ye? What? Oh, easy, easy bu. Easy ekan, men bilmabman. Faqat nima? Ha, orqaga qaytish kerak ekan. Qaytish iloji yo'q. Ha, tepasidan qulaydimi? Sekin. Bu vaqtdan oladi lekin. Yana Kel. Chiq. Ye, sassiqlar. Mana shunda o'tsam zo'r bo'laman. Voy, easy easy. Keyingisiga o'tamiz. Tezroq o'tib tashlash kerak. Sekinroq. Ye. Mana shunisi bir narsa chiqmaymi? Yo'q. Mana shunisidachi. Aytdim-u, aytdim-u. Bilaman-u. Lo'h deydilar bizni. Lekin biz unaqa lo'h emasmiz. Ha, tushmoqchi edim, lekin tushmadim. Hali ham tushmabman-a. Yo'q. Yo'q. Ilinib qolsak bo'lardi, lekin mayli. Cho'zilib sekin chiqishi asabni buzib yuboradi-da. Chiq. Easy. Easy. Keyingisi nima? Bu nima? The fuck? Yana birisi tushdi. Va yana birisi chiqyapti. Oxirgisi qolar ekan, oxirgisi yana tushar ekan. Mana shunda turganimiz yaxshi ekan. Chetkisida turgan ma'qul ekan. Tushadi hammasi, to'kiladi. Sakra. O'tdik. Easy. Keyingisi nima? Keyingisi nima? Easy, bunda o'rtaga turib olish kerak. Aldamasa bo'ldi, izvasizlik qilib. Buni nima qilaman? O'rtasi ochiladimi? Geyning. Ye. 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 Tezroq o'tsa yaxshi bo'lardi. Zaynab. Tush. Bilaman-u, bilaman-u. Oho. O'ttashadik, easy bu, easy, easy. Bilmasak easy bo'ladi. Bu nima? O'zim bilan birgalikda olib ketmaskan mayli. Bizga P. Bu nima? Bu yerdan sakrab o'tish kerakmi? Bu ham kichrayami? O'rtada turish kerakmi, chetdami? Mayli, o'rtada turamiz. Ye, tuchirib tashlabdim, yana o'tib ko'ramiz. Ye. Men shu joyda videoni to'xtataman. Ko'rganlar uchun rahmat, ko'rganlar uchun rahmat. Like bosib, obuna bo'lib keting. Yana likelar ko'p bo'lsa, men shuni ikkinchi qismini olaman. Uhu. Xayr. Sog' salomat bo'ling. 16 ming sizlar bilan bo'ldim. Xayr.